Barchaga salom dostlar, sizlarga Akmalbek, siz YouTube'dagi Akmal Vlogs kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugun sizlarga inkubator haqida ozgina ma'lumot berib o'taman. O'zimiz yasagan inkubator ko'ringlar. Inkubator haqida bu videorolik oxirigacha ko'rsanglar o'zingizlar tushunib olasizlar. Kimda kimga savol tug'ilsa, opisiyada Telegram nomerim bor, o'shanga yozsanglar, baqirja ma'lumot bilib olasizlar. Videorolikni ko'ringlar. Kanalımıza like basıp kanalda abone olmayı unutmayın. Hey mama, mama, hey mama, mama. Mana 21 kun bo'ldi. Mana 21 kun bo'ldi. Birinchi jo'ja ochib chiqdi. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, kanalga obuna bo'lishni unutmang va albatta uy sharoitida har kim yasab ko'rishi mumkin. Albatta 90% karantasi bilan. Bugun jo'yani ochib boshlaydi. Kechga borib. Albatta suv bo'lishi shart. Muzlatgichlarda ularning tuxum qurib qolmasligi uchun suv namlik harorat ko'tarib turadi. Gradus 37 38 graduslar bo'lishi kerak. Albatta mana termo regulyator bo'lsa ishingiz osonroq kechadi. Va 18-chi kungacha tuxumni bir sutkada 3 marotaba aylantirib turish kerak. 18-chi kungacha, 18-chi kundan keyin 21-chigacha tuxumni shamollatib turish kerak. Sutkasiga 3 marta 15 mg/min 3 marta shamollatib turish kerak. Albatta ko'ring. Uy sharoitida ana shunday baklashkaga yasasa bo'ladi. Har kim qursa bo'ladi bu narsani. 90% karantasi bor.